2023 yılının ilk cuması her doimgidek faxrli inson loyihasida qon topshirish ve moddiy yordam ko'rsatish xayriya aksiyasi o'tkazilmoqda. Ayni paytda biz o'sha manzilga yetib keldik. Mana yana sinir diye iş şarabın içti bu. Mana yana nima qilay o sonidan ko'chdi bu. Mana 10 yildan oshdiki her ay ilk cumasida aksiya o'tkaziladi. Bunda bize oqqon bilan kasallangan bolalarga qon yig'ib beramiz, kimdir moddiy yordam beradi, dorilar beramiz. Mana masalan 2022 yil yil davomida 300 dan ortiq donorlar kelib qon topshirishdi. Shu saxovat pesha yurtdoshlarimiz tufayli qanchadan qancha bolalarni kimdir umri uzaydi, kimdir butunlay tuzalib ketgan. Kasallarimiz ham juda ham ko'p. Oqqon kasalligi bilan xastalangan va saxovatpesha insonlarning ko'magi bilan oqqon kasalligidan butkul sog'ayib ketgan qiz bilan suhbatlashdik. Analiz topshirdik. Analiz topshirganimizda qon kasalligi, ya'ni limfoblastik leukoz kasalligi aniqlandi. O'zimni umuman yo'qotib qo'ydim. Men o'lib qolaman deb o'yladim. O'sha paytda 11 yoshda edim. Keyin menga saxovatpesha odamlar qon berib, yordam berishgan. Yordamingizni ayamanglar. Mana bugun o'zim ham donor sifatida keldim. Ayni paytda qon topshirib bo'lgan donor bilan suhbatlashib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi his qilyapsizmi? Rahmat, yaxshi. Shu qon topshirishga keldik. Bu aksiyada Sayotkom Sadar Komirov tomonidan tashkil etilgan. Shu tashkil etilgandan beri ishtirok etamiz. Bir yilda 3 marta, 4 martadan qon topshirib turamiz. Agarda siz ham faxrli inson loyihasining ushbu xayriya aksiyasida ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, quyidagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, faxrli inson loyihasining xayriya aksiyasi har oyning ilk jumasida Respublika qon quyish markazida bo'lib o'tadi.